Beraman deb bermayapti, o'rtoq. Menga Bo'ldi, topdim adasi, hozir qilaman. Cheche ekanmi? Hozir bir minut qilib. Opa, assalomu alaykum. Assalomu Bir minut, alaykum. bir minut, maylimi? Qo'rqitib yubordingiz. Shu bitta iltimos bor edi. Keling, sizni muxlisingiz. Bitta salom yo'llab bera olasizmi Telegramda? Yo'q demang endi, keling. Mana, Ismlari nima? Muattar. Assalomu alaykum, Muattar. Charchamang, sog' bo'ling. Qaynonamga ham. Muazzam. Muazzam opa, assalomu alaykum. Umringiz uzoq bo'lsin. Zo'r o'g'illaringiz bor ekan. O'g'illar emasmi? Kuyovlarim. Ha, ha. Salom. Qaynaka kuyovlikam. Qaynotamga ham. Ha, assalomu alaykum. Pochcha, yaxshimisiz? P p p qilib qolar ekansiz, sala. Ha, hayajonlandim. Blogermisiz o'zi? Rahmat kattakon. Xo'p, mayli, Sog' bo'ling. charchamang, xo'p. Ey, bir minut, bir minut to'xtang. Hozir, hozir hal qilaman. Mana qarang, gif qo'yapsizmi? Qayerdan bildingiz? Voy, xotinim yetib qoldi. Yangi biznes boshlagan edi. Necha ming garant, nech puldan? Gapiring. Voy, men sizni shu stritsam ayolingiz sizdan o'tgan ekanlar-yu. Как раз ayolingizni biznesiga mani gift konkursim kerak. Живой женский аудитория. 25 ming garant, 30 ming prognoz. Like time bilan story time ham bor. Bilasiz, 100% garant oqlab beraman. Tez kunda start, joylar soni chegaralangan. Yoningizda pulingiz bo'lsa, bersangiz bo'ladi yoki karta qo'ysangiz ham bo'ladi. Xos. Ya, mana qarang, iltimos bor edi. Ha? Shu, yana tiyda tashlab bering. Hozir tashladik-ku xotiningizga. Ya, bunisi xotinimga emas.